Assalamu alaikum aziz tomoshabinlar. Mana hozir sizlarga qo'yiladigan videomiz Elmurod Tojiboyev Kosonsoy to'ylarga tashrifi. Kosonsoy to'yi tugatib, oxirgi to'ylar muborak ijrosini sizlarga havola etaman. Yoqqan bo'lsa, like, podpisatsiya, kommentariya, boringlarga shukr. Omad hammalaringiz, safardagilar, mandan sizlarga salom. Salomat bo'linglar o'ynaganlar ham. Rahmat, aziz do'stlar, kelin-kuyovlarimizga. Chin yuragimizdan mana shu yerda xizmat qilgan san'atkorlarimiz nomidan Elmurod Tojiboyev boshchiligidagi san'atkorlar guruhi, MNS video studiyasi, Gandash video studiyasi va qolaversa barcha tasvirchilarimiz hamda Kamina Amirxon Usmonov nomidan yana bir bora baxt tilab qolamiz. To'ylar muborak sadolari ostida kelin-kuyovlarimizni kuzatib qo'yamiz. To'ylar muborak bo'lsa. Videoni ko'rdinglar, mana yoqqan bo'lsa like tugmachasi, podpisatsiya, kolchik. Omad hammalarga. Yangi videolar sizlar uchun.